Nima deyapti bu? Mubinjon kelganiga bir kun bo'ldi, lekin uni klubnikaga olib keldik. Klubnika maydoniga Germaniya klubnikalari bilan ham mashhur juda shirin klubnikalari bor. Hozir olib keldik. Mubinjon. Bosing gazini. Germaniyaning tabiatlari qanaqa ekan? Ha, kirib mazza qilib yeb chiqamiz hozir. Do'stim, klubnika qanaqa bo'lyapti? Dahshat. Qarang, sizga o'rgatib qo'ying. Bu yoqqa bitta solasiz. Nimaga? Lekin 10 ta og'zingizga solasiz. Qonuni shunaqa bu yerda. Tushundingizmi? Sizlar ham kelsanglar, bitta korobkaga solasizlar, 10 ta og'zingizlarga solasizlar. Klubnikadan. Qarang, yeb ko'ramiz.